Buxoroda soxta davlat xavfsizlik xizmati xodimi qo'lga olindi. U o'zi uchun soxta hujjat va maxsus libos ham tayyorlatib olgan va odamlarni ishga joylab qo'yishni va'da qilib ulardan 500 dollardan pul olib yurgan. Firibgarlik bilan shug'ullangan shaxs muxbirimiz bilan bo'lgan suhbatda qilgan ishlari haqida batafsil aytib bergan. O'zgalarning mulkiga ko'z olaytirib, aldov yo'li bilan firibgarlikni oddiy turmush tarziga aylantirgan fuqarolar afsuski hali hanuz oramizda uchrab turibdi. O'zini Davlat xavfsizlik xizmati Buxoro viloyati boshqarmasi xodimi deb bir nechta fuqarolarni aldab, Qorako'l tumanidagi qandim zavodiga ishga kiritishini va'da qilgan. Ularning har biridan esa 500 AQSh dollaridan olayotgan shaxs haqidagi ma'lumotga asosan, G'ijduvon tumani ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan huquqni muhofaza etuvchi organlar bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida fuqaroning yonlari va avtomashinasi ko'zdan kechiriladi. Natijada Davlat xavfsizlik xizmati yozuvli soxta guvohnoma, formali kiyim bosh, ishga kiritishni va'da qilib pul olgan fuqarolarning pasport nusxalari, ularning ishga kirganligi bo'yicha tayyorlangan soxta bejiklar borligi aniqlanib, tegishli tartibda ashyoviy dalil sifatida hujjatlashtirilib olingan. Formani tiktirdim. Materialni bozordan oldim. Chibir tikuvchi xonaga tiktirdim. Biror marta kiymaganman. Ya'ni dasturini ham birovga ko'rsatmaganman. Hech kim ichini ochib ko'rmaganda. Men avvalam bu qilgan ishimdan pushaymonman. Kechirim so'rayman. Holat yuzasidan har bir fuqarodan. Dastlabki tergov harakatlari davomida ma'lum bo'lishicha, bu fuqaro nafaqat bir marta, balki bir necha marotaba ushbu jinoyatni sodir qilganligi, qonunbuzarlik faoliyatini qayta va qayta amalga oshirganligini bilishimiz mumkin. Surishtiruv tergov jarayonlari natijasida 2019-yilning iyun-noyabr oylari davomida jami 46 nafar fuqarolarni aldab, Qorako'l tumanidagi qandim zavodiga ishga kiritish evaziga ularning barchasidan 500 AQSh dollaridan olgan holda firibgarlik jinoyatini sodir qilib kelganligi fosh etildi. Mazkur holat yuzasidan ayblanuvchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168 moddasi tegishli qism va bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov jarayonida ayblanuvchi mazkur qilmishini o'zining ayol jinsiga mansub bo'lgan jinoiy sherigi bilan birgalikda sodir qilganligi, uning jinoiy sherigi unga ishga kirmoqchi bo'lgan mijozlarni topib berganligi aniqlangan. Hozirgi kunda soxta DX xodimi bo'lgan ayblanuvchiga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan bo'lib, uning jinoiy sherigi jinoyat ishi bo'yicha gumon qilinish tariqasida jalb qilingan. Jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda.